Siz yakka tartibdagi tadbirkor yoki mustaqil ish yurituvchisizmi? Buxgalteriya bosh og'riqlari, kassa stress, navbatlar, ma'lumotnomalar vaqt va nervingizni olib ketadi. Paynetdan xolis platformasi aynan shuning uchun yaratildi. Soliqlardan qo'rqish yo'q, hammasi nazorat ostida. Bugungi kunga qadar O'zbekistonda deyarli 200 mingta tadbirkor va mustaqil ish yurituvchi xolisni tanladi. Xolis bu Paynetning biznes uchun zamonaviy flagman platforma. Oldin qiyin va tarqoq bo'lgan hamma jarayonlar endi bitta ilovada jamlangan. Foydasi: soliq faqat 1%, avval 4% edi. 1 milliard so'm aylanma bo'lsa, 10 million so'm soliq, 40 millionni o'rniga. Mana shu farq biznesingizga qoladi. Bank komissiyalari yo'q, 0%, terminalsiz, chek lentasiz, yashirin to'lovlarsiz, avtomatik buxgalteriya va kassa, buxgalter kerak emas. Barcha to'lovlar avtomatik hisoblanadi. Va yana Paynet ilovasi orqali har bir operatsiya uchun cashback mavjud. Ko'p to'lov, ko'p pul qaytadi. Siz faqat savdodan emas, shaffoflikdan ham foyda ko'rasiz. Ro'yxatdan o'tish deyarli 10 daqiqa, bank va navbatlarsiz. Paynet ilovasini yuklab, identifikatsiya, xolis, Face ID, faoliyatni tanlash, oferta tasdiqlash. Klassik hisob raqam o'rniga biznes hamyoni. To'lovni mijozga qulay tarzda qabul qiling. QR kod, telefon raqamiga hisob, naqd pul avtomatik fiskatsiya, NFC smartfon terminaliga aylanadi. Xolis orqali siz biznes bilan shug'ullanasiz, qo'rquvlar bilan emas. Barcha kerakli ma'lumotlar ekranda chiqadi. Keyingi videoda ko'rishguncha. Xayr.